DJ Green. Bu mani adam uchun. Adajonim, siz xavotir olmang. Ha. Adajon, Shohjahon o'g'lingizdan siz tomonga xat. Sezasiz, mani to'g'ri harakat qilganlarim bilaman. Ada, ko'zingizga qarab aldashimni bilasiz. Kim aytarkan, nima deb orqamdan qarasiz niyatlanib? Javob beraman o'zimga, ada, sizni chaqirmayman. O'rgatgan tarbiyalaringiz va o'sha gapingiz esimda. Doimgidek o'sha gap: "O'g'lim, namoz o'qi. Yoningdagili dushman, ular oldinda xushvaqt." Lekin man ishonaman, eshitmayman otam ularni. Do'stlarim yonimda hozir, otamchi qayoqda? Ular ishlaydilar, otam bir oddiygina taksist. Otam ajrashdi onam bilan, lekin xabar oldim mandan. Ota sizni Makkada onam bilan yarashtiraman. Man sizni farzandingizman, o'sha yerga to'yingiz. Doim yoningizda bo'lmadim, mayli, ota, kechiring. Onamdan siz haqingizda so'rasam, yig'laveradilar. Man bo'lsam duo qilganinglar sari ko'tarilaveraman. Yurish turishim yaxshi, balki yomondir. Главный si qonim to'q, qinim but, kiyinishlarim yaxshi, lekin sizga yoqmaydi, bilaman, edi. Man sizga ishonaman, taqvodor insonsiz, buni tushunaman. Duo qiling, adi jonim, dushmanlarim yo'q bo'lsin. Duo qiling, adi jonim, martabam ulug' bo'lsin. Duo qiling, ijodim osmonchalik bo'lib yerga qulamasin. Chunki eshitdim ibodatingizda duo qilganingizni, haliyam yoshman. Ko'zimda ko'z yosh to'kilsa ham, man bilganimdan qolmas ekanman, ada. Hammamizni yaxshi ko'rib, bizni uchun yashaysiz. Adajon, sizni uyaltirib qo'ymayman, ishoning. Adajon, sizni yaxshi ko'raman. Iltimos, man uchun uyalib qolmang. Ada, hali man boy bo'laman. Kimdirlar uchun siz yomon ko'rinsangiz ham, Adajon, sizni yaxshi ko'raman. Iltimos, man uchun uyalib qolmang. Ada, hali man boy bo'laman. Kimdirlar uchun siz yomon ko'rinsangiz ham. Mani kechiring. Otajonim, kechiring. Adajonim, kechiring. Man sizni yaxshi ko'raman. Yoshligimda suv bo'yiga olib borib, menga baliq ovlashni o'rgatganlaringiz hech ham esimdan chiqmaydi. Ada, hayvonot bog'ida menga shirinliklar olib berib, qo'lingizda ko'tarib yurganlaringiz yig'latadi. Hamma mani ko'rib hozir qiladi havas. O'g'lingiz bo'lsa ko'tarilaveradi, qabul sizni duolaringiz. Mandan xafas, bilaman, chunki man reperman, to'g'ri. Sizga ijodkorlik yoqmasligini ham aytgansiz. Qancha xafa qilsam ham, siz mani duo qilardingiz. Qancha sizni ranjitsam ham, faqat mani xayolingiz. Juda ko'p farzandingiz, buni bilaman man amada. Ularning ichida ajralib turaman mani va'da. Duo qilyapsizlar, man eshitgacha keldim, ada. Man o'zgarib ketganman, umuman boshqachaman. Но sizni yaxshi ko'raman, buni o'zingiz ham bilasiz. Ada, mani kechiring, oldingizda man gunohkorman. Ada, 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 man gunohkorman. Mani kechiring. Adajon, sizni yaxshi ko'raman. Iltimos, man uchun uyalib qolmang. Ada, hali man boy bo'laman. Kimdirlar uchun siz yomon ko'rinsangiz ham, Adajon, sizni yaxshi ko'raman. Iltimos, man uchun uyalib qolmang. Ada, hali man boy bo'laman. Kimdirlar uchun siz yomon ko'rinsangiz ham.